Assalomu alaykum, YouTube ishqibozlari va aka uka o'qituvchilarning ashaddiy obunachilari. Sizlarga bugun haqiqiy qochma xonajinlarni российский порода larini ko'rsatamiz. Hurmatli obunachilar, ola-qorasidan manzilimiz Farg'ona viloyati Uchko'pir tumani, Pichoq qishlog'ida. Hurmatli obunachilar, yo'lda ko'rib, layk bosib, obuna tugmasini bosib qo'yaverasizlar. O'zlaring ko'rib baho beraverasizlar. Pullar o'ta yengil. Mana bir qator chiqyapti. Haqiqiy bo'lidorlar, hurmatli obunachilar, mana. Yillar hammasini bir bittadan ko'rsatamiz. Akalar, mana turishlarni qaranglar. Haqiqiy bo'linglar, o'ta sog'lom yugurib yuribdi mana. Hunarjinlar zo'rlar, akalar. Haqiqiy siyri qilib boqaman, sut olaman, zot olaman deganlar uchun ham bor mana. Akalar, bemalol bozorlarda solishtirib, videolar, boshqalar videosini ko'rib, bemalol solishtirib ko'rib olaverasizlar, akalar. Bunaqa qimmat qo'ymaymiz mana yillar. Haqiqiy katta-katta so'zkalar, akalar. Mana. Turishlarni ko'ringlar. Xudo xohlasa 3-4 oyda novvosa qo'yidan bo'ladi, akalar. Mana. 3-4 oyda bemalol novvosa qo'yaverasizlar. Videoni cho'zmaymiz. Pullar o'ta yengil. 18 milliondan 21 milliongacha bor, akalar. Mana o'ta yuvosh. 18 milliondan 2 dona chiqarib beramiz. Molimiz soni 11 bosh. Agar 11 tasini bir joyga olaman desalar, 18 million 100 dan ketdi. Dastavkasi mutlaqo tekin. O'zbekiston oxiri manziliga yetkazib beramiz. Dastavkasiga umuman pul bermaysizlar, akalar. Mana yillar. Like bosib, yangi kelgan mehmonlar obuna tugmasini bosib qo'yaverasizlar. Tanishlarga, shunaqa izlab yurganlarga videoni jo'natib qo'yasizlar. Hozir Novvosdan ko'ra muloja foyda bo'lyapti. Akalar, sut yo'nalishi bo'yicha, zot yo'nalishi bo'yicha ketaveradi. Mana. O'ta zo'rlar, akalar. Xudo xohlasa sizlarga o'ta zo'rlardan ko'rsatamiz. Sizlar videoni oxirigacha ko'ringlar, uzoqlashmanglar ekrandan. Ekrandagi bemalol o'rnashib olib videoni ko'ringlar. Hali videolar bular zo'r mana. Kichkina o'ta ichida to'qoli ham bor, shoxlisi ham bor. Haqiqiy bo'lidorlarda. Har kuni mol bor. Bemalol telefon qilaverasizlar. Mol tugamaydi bizda, akalar. Kuniga mol keladi. Akalar, sizlarga ko'rsatdik. Tuyoqlari o'ta sog'lom, o'zib ham ketmagan. Haq dalavoy mol. Yuvosh o'ta. Mana yerlar. Mana. Korobkalar joyida. Yo'q, menga qochmasdan kattaroqlardan kerak deganlar uchun uni ham videosini qo'yamiz. Ularda ham bor. Bo'g'ozi ham bor, qochma xunajinlari ham bor, katta. Yo'q, bulardan kichikroqlari kerak menga desalar, ulardan ham bor. Akalar, 11 bosh kelaverasizlar. Xudo xohlasa videomiz yoqqan bo'lsa like bosib ketinglar, obuna tugmasini bosib, kommentariy o'z fikrlaringizni qoldiringlar. Videomizda xato kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz. O'zimizning kanal, Fermani kanali, har kuni yangi-yangi videolar chiqadi. Sotilganlar, olinganlar, kim qanchani qancha oldi, kimlar qancha sotdi, ana shunday videolar qo'yib boramiz, akalar. Hammaga rahmat. Bizdan uzoqlashmanglar.